Assalomu alaykum, taomuz kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun taom yoniga albatta sveji salat tayyorladim, yana yangicha uslubda. Juda ham mazali, eng asosiy hamyonbop. Hammabop salat. Mana bunga birinchi bo'lib 2 dona baqlajon ketadi. 2 dona baqlajonimizni uzunasiga pare-pare qilib to'g'rab chiqamiz. Albatta buni tuxumga bulab, yog'da qovurib olamiz. Birinchi hamma masalliqlarimizni to'g'rab tayyorlab olamiz. 4 dona bodring yetadi bu salatimizga. Buni ham dumaloq shaklda pare-pare qilib to'g'rab olamiz. Mana xuddi shunday bir xilda qilib to'g'rab chiqamiz. Endi 2 dona sabzi ketadi bunga. Buni iloji boricha sabzimizni yupqaroq qilib to'g'raymiz. Salatimizda dag'al bo'lib qolmasi kerak. Mana bir xilda qilib xuddi shunday to'g'rab chiqamiz. Endi 2 dona pomidor yetadi bu salatimizga. Buni ham pare-pare qilib to'g'rab, katta bo'lgani uchun buni o'rtasidan to'rga bo'lib yuboramiz. Bir xilda qilib, xuddi shu holda to'g'rab chiqamiz pomidorlarimizni ham bo'ldi. Mana endi bunga kashnuch ukrop ko'katlarimizni to'g'rab chiqamiz. Va karamni ham ozgina to'g'rab olamiz, masalliqlarimizga qarab yetarligini kesib olamiz. Bo'lguncha shaklda to'g'rab olamiz. Bunga 3 dona chesnokni donasi yetadi. Yaxshilab maydalab olamiz. Hammasini to'g'rab to'g'rab tayyorlab oldik. 'Ndan so'ng baqlajonimiz solamiz, chunki erta sop bo'lsak, ko'p aralashtirsak baqlajonimiz ezilib ketishi mumkin. Shuning uchun oxirda solamiz baqlajonni. Salatimiz ham tayyor bo'ldi, juda ham mazasi shirin chiqdi. Albatta hammaga yoqadigan salat, sveji taomlarni yonida tortishlaring mumkin bemalol. Albatta mehmonbop ham salat albatta. Eng asosiy cho'ntak bob, hamyon bob. Oilalarimizga, ro'zg'orimizga albatta qulay keladigan salat. Hammalaringizga yoqimli ishtaha, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.